assalomu alaykum xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz amerika ovozi studiyasida men odil ro'zaliyev bugun 28 yanvar seshanba aqsh prezidenti donald tramp va vashingtonga tashrif buyurgan isroil bosh vaziri benyamin netanyaxu oq uyning yaqin sharq bo'yicha e'lon qilingan tinchlik rejasini olqishlamoqda biroq falastinliklar tramp asr kelishuvi deb atayotgan hujjatni qabul qilmasligini bildirgan ularga ko'ra tramp ma'muriyati masalaga xolis yondashmagan falastin bilan maslahatlashmagan ikki saylovdan so'ng bosh vazirlikka tasdiqlanmagan va ayni paytda yangi saylovga hozirlanayotgan netanyahu 27 yettinchi yanvar kuni oq uyda bo'lib tramp bilan yaqin sharq tinchlik rejasini e'lon qildikelishuvga yaqinmiz boshqalar ham unga qo'shilsa bas ko'p arab mamlakatlari hujjatni qabul qildi dedi tramp netanyaxu trampga minnatdorchilik bildirarkan uni isroilning eng katta do'sti deb atadi asr kelishuvi asr imkoniyati hamdir uni qo'ldan boy bermaymiz dedi netanyahu falastinliklar ham tramp isroilning eng katta do'sti ekaniga ishongan holda kelishuvni boshidan o'lik deb atadi xalqaro qonunlar va qonunchilikka asoslanmagan bu hujjat falastin xalqining milliy huquqlari hisobiga isroil istaklarini bajo keltiradi poytaxtni Quddus deb bilgan mustaqil va suveren davlat barpo etishini qochqinlarning o'z yerlariga qaytishini milliy huquqlari deb bilgan falastin uchun bu yechim emas kelishuvni ushbu jiddiy va siyosiy jarayonda halol vositachi sifatida o'ziga ishonchni yo'qotgan taraf taklif etayotganini unutmaslik kerak dedi falas falastin bosh vaziri muhammad shtayye işte tramp falastinliklar bitimni qo'llab quvvatlaydi degan fikrda ultimately... Agar shunday qilishsa ko'p odamlar duosini olishadi rozi bo'lishmasa nachori hayot davom etadi dedi Tramp. tramp ma'muriyati quddusni isroil poytaxti sifatida 2017 yil dekabrda rasman tan olganidan beri falastin ma'muriyati oq uy bilan jiddiy muloqot qilgani yo'q aqsh yaponiya va yana bir necha mamlakat xitoyning global koronavirus epidemiyasi markaziga aylangan uxan shahridan fuqarolarni evakuatsiya qilishga kirishgan shu kungacha bu kasallikdan 106 yuz olti odam o'lgan xitoy hukumati uxan va hubey viloyatining yana bir necha shahrini yopib qo'ygan ellik milliondan ziyod odam jumladan minglab xorijlik karantinda men shanxayda ishlayman lekin o'zim uxanlikman samolyot tez yurar poyezd qatnovi to'xtagan uxandan chiqib bo'lmayapti odamlar epidemiya tarqalishidan qo'rqyapti deydi bu odam xitoy rasmiylari bergan eng so'nggi ma'lumotga ko'ra mamlakatda 4,5 mingdan ziyod odam koronavirusni yuqtirgan bosh vazir li Ketsan bir kun oldin uxanga borib mahalliy sog'liqni saqlash mutasaddilari bilan gaplashib epidemiyaga qarshi choralar xususida gaplashgan prezident tramp xitoyga bu borada yordam taklif etgan bmtning jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari xitoyda bo'lib virus xususida gaplashgan xalqaro hamkorlik tufayli deydi mutaxassis virusga qarshi vaksina ishlab chiqish tezlashishi mumkin afg'oniston rasmiylariga ko'ra Taliban saharda mamlakat shimolida politsiya postiga hujum qilib kamida 13 posbonni o'ldirgan voqea bag'lan viloyatining puli xumri shahrida sodir bo'lgan Xurujni rejalashda tolibonning politsiya xizmatiga kirib olgan ayg'oqchisi yordam bergani aytiladi ba'zi ma'lumotlarga ko'ra aqsh muzokarachilari turib qolgan tinchlik jarayonini jonlantirish maqsadida shu kunlarda toliblar bilan muloqotga kirishgan tolibon aqsh bilan kelishuvni imzolash uchun zo'ravonliklarni bir haftaga susaytirishni taklif etgan aqsh mudofa vazirligi rasmiylarining aytishicha afg'onistonning Taliban nazoratidagi g'azna viloyatida halokatga uchragan samolyot amerikaga qarashli bo'lib qo'shinlarga aloqa qilishda yordam berishga va razvedka ma'lumotlarini to'plashga ixtisoslashgan bo'lgan aqsh tomoni samolyot urib tushirilgani haqidagi davolarni inkor etmoqda Mudofa vaziri mark esper voqeani nazoratga olganini aytdi Qizil Xoch va qizil yarim jamiyati vakili said abdulvajid sadadning aytishicha halokat paytida 5 odam o'lgan Reuters axborot agentligi 2 odam omon qolgani haqida xabar bergan g'azni viloyat politsiya boshlig'i xolid vardakning aytishicha hukumat askarlari samolyot tushgan joyga yaqinlasha olmayapti chunki Taliban ularga hujum qilib halokat joyiga yetaklovchi yo'llarni minalashtirgan siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz vashingtondan men odil ro'zaliyev xayr omon bo'ling